Так, так, так. Hoy, житель, bu yoqqa kel. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum assalom. Qishloqda nima gaplar? Qishloqda polislarga o'g'ri. Nima desam ekan, o'g'irlab ketishyapti. Himoyalash kerak. Так, nima qilsak bo'ladi? Короче, borib Johar aytib kel, uni nimadir o'ylab topish kerak. Uni man, короче, biror ishga beraman. Bor, tezroq Johar topib kel. Ha, bo'pti, hozir mana 4 sekundda aytib kelaman. Tezlash, 4 sekund kutmayman. Shu narsalarga boshimni qotirib o'tiraman. Bu Jahon o'zi hal qilib tashlaydi. Так, kirib undan ko'ra davlat ishlari bilan shug'ullangan ma'qul. Boshimni og'ritmay kirib shug'ullanay ishlarim bilan. Так, Telegramda nima gaplar ekan? Telegramga biraylik, bir yo biraylikchi, what the fuck, bir kiraylikchi. Так, Telegram kanalimda чё-то просто 27-28 ta obunachi, ba'zida 22 ga tushib ketadi. Nima bu ahvol, nima bu, obunachilarim faqat YouTube'ga obuna bo'ladi. Telegramga obuna bo'lish kerak, Telegram kanalimga ham obunachi to'plashim kerak. Eh, hayronman. Описание dagi linklar orqali просто o'tib obuna bo'lishsa bo'lardi. Lekin bu ishni qilishmayapti. Man to'g'risini aytsam, juda ham hayronman. Так, barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan man Joha va orqada ikkita житель. Короче, jigarlar, kanalga tez obuna bo'linglar, chunki man yaqinda 10 ming obunachi to'plamoqchiman. Ha, to'g'ri aytyapti. U yaqinda 10 ming obunachi bo'ladi. Like bosishni ham unutmanglar. Ha, молодец. Mana manaqa житель lar mani gapimni ma'qullab turibdi, ko'ryapsizlarmi? Короче, obuna bo'lish tugmasini bitta bossanglar, bir nechta kanallar chiqadi. Hammasiga tirs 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 obuna bo'linglar. Keyin videoni oxirigacha ko'ringlar, chunki juda ham qiziq video bo'lishi kerak bugun. Брат, nima dedingiz? To'g'rimi? Nima gap o'zi? Nima gaplar olamda? To'g'risini aytaveraymi? Yo, aldang, mani aldang. Aldaydigan bo'lsam, kecha Marsga borgandim. Bitta o'zga sayyoralik menga latifa aytib berdi. Qanaqa latifa aytib berdi? Bitta o'zga sayyoralik ketayotgan ekan, ketayotgan ekan, keyin ketib qolibdi. Ha, joy jannatdan bo'lsin. Yana nima gap gaplar? Endi rostini ayting. To'g'risini aytaymi? Ha, ayting, zarba berdingiz miyaga. Ha, короче, kecha ползimga ishlayman deb chiqsam, ползimdagi narsalarni kimdir yig'ib olgan. Hayronman, kim yig'ib oldi ekan. Mani ползim joyida-ku. Bilmadim, qo'shnimni ползи ham shunday bo'pti. Ha, to'g'ri aytasiz, брат, to'g'ri, to'g'ri. Man birov mani ползimni yig'ib olmasdan, man ham bir o'zimni ползimni yig'ib olishim kerak. Так, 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 tezlashishim kerak nima bo'lgan taqdirda ham. Bilmadim, balki o'g'ri paydo bo'lgandir yoki qanaqadir jinoyatchi paydo bo'lgandir, nimadir qilayotgandir. Mana брат miyasini issiqdan asrayapti. Issiq uradigan bo'lsa, keyin уже tentaksirab qolishini biladi, брат, yaxshi biladi. Mandan aqlli ular o'zi, o'zini tentakka solgani bilan aqlli. Lekin bilmayman, ular nima o'zini jinnilikka solib yuradi. Mandan boy ham ular, pulni yashirib qo'yadi. Kecha bittasini pulni ko'rgandim, kravatini tagiga yoshirib qo'yibdi. Bittasi yostig'ini tagiga qo'yib uxlaydi. Yana bittasi bor, ползini tagida saqlardi. Demak, ползи urib ketgan bo'lsa, demak, pulini ham urib ketgan ya. Bunchalik qora nima edi? Niyati qora bolaman. Mayli, mayli. Nima bo'lsa ham yaxshi niyat qilaylik. Mayli, pulni o'g'irlab ketmabdi menimcha. Yana ham bilmadim. Endi bu yaxshi niyat ham qilib bo'lmaydi-da, chunki o'sha miyaga keladigan gap faqat shu o'g'irlab ketishi. Chunki, короче, ko'p gapirmay ekish kerak tezroq, tezroq borib boshqa ishlarni ko'rish kerak. Anavi житель larni ползini nimaga kim o'g'irlayapti, o'shanga man вообще-то hayron qolyapman. Lekin o'ylab ko'rish kerak nimaga bunaqa bo'layotganini. Muhimi, man o'zimni ползimni vaqtida короче, yig'ishtirib oldim. Bunga o'zi просто так ozgina harakat qilib qo'ysam erishardim. Ana endi ozroq o'tirib biroz Minecraft o'ynashim kerak, chunki вообще-то zerikdim. Kompyuterga GTA o'rnatishim kerak, lekin tushunmayapman. O'rnatishga hayronman. Balki kimdir menga yordam berar yoki kimdir yordam bermaydimi, bilmayman. Bu yerda qishloqda o'tirish juda ham zerikarli. Birorta qiz bo'lsa, tanishib olib turib, yaxshimiz, zo'rmiz deb vaqt yo'q, qanaqa, tavba, tavba. Astag'firulloh, unaqa demaymiz. Biz yaxshi musulmonmiz u. Unaqa yomon narsa o'ylamaymiz. Так, telefon kelyapti. Alo, eshitaman. Jo'xa, qalaysan? Dahshat zo'r, o'zing qalaysan, житель? Zo'r manam. Короче, seni mer chaqirdi, merni yoniga uch. Ha, bo'pti, hozir boraman. Так, merda aniq bilaman, menga nimadir ish aytadi, o'shaning uchun mana narsalarni olib olish kerak. Конкретный кирка, топор, belkurak, mana shular kerak bo'ladi. Так, hozir merni yoniga boramiz. Bilmayman, nimaga chaqirib turyapti, lekin aniq nimadir ish buyuradi, bilaman. Ya, assalomu alaykum, брат im. Qalaysiz, tuzukmisiz, charchamayapsizmi? Va alaykum assalom, zo'r. Короче, bitta problema bor. Ha, o'zi problema bor payt mani chaqirasiz-ku. Ha, to'g'ri. Короче, qishloqda fermalarni, ya'ni polizlarni urib ketishyapti o'g'rilar. Eshitdim, житель lar aytib berdi. Ha, короче, fermalarni atrofini yog'och bilan to'siq qilib chiqasan, o'zingnikiday qilib. Aha, nimaga bunaqa? Aytganini qil, qilmasang qishloqdan haydayman. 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 Ha, mayli, mayli. Брат ham menga o'xshab tilini sepib chiqib ketibdi. Так, birinchi o'rinda daraxt kerak menga, dahshat ko'p. Так, oddiy житель larniki nigga daraxtdan qilaman. O'zimnikini, так, oddiy daraxtdan qilgan bo'lsam, ularniki nigga daraxtdan qilaman. Shunda manikidan ajralib turadi. O'zim bitta bo'lishim kerakda qishloqda. Mandaqasi bo'lmasligi kerak. Так, o'shaning uchun boshqacha bularnikini iloji boricha yomon qilib yuboraman. Так, bilmayman, nechta daraxt ketadi. Butun boshli qishloqda necha yuzta firma bor. Firma deyapmanmi? Ferma bor. Bular hammasini qilib chiqadigan bo'lsam, ha, mani milliard kun vaqtim ketadi. Hayronman. Так, asta-asta yig'ishtirib yuboramiz hammasini. Так, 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 yana mana shularni kessak, tepasiga qo'lim yetmayapti. Kesmayman, qolgan qolib ketadi desam, ishonmanglar. Endi bitta ishni boshladikmi, до конца qilish kerak to'g'risi. 1, 2, 3 ta blok qo'yib tepaga chiqamizda. Hozir mana shu yerdan turib hammasini chopamiz. Chunki sizlarga ham maslahatim shu, bitta ishni boshladinglarmi, до конца oxirigacha davom ettiringlar. Agar to'xtab qoladigan bo'lsanglar, keyin birdan to'xtashinglarga to'g'ri kelib qoladi. To'xtab qolsanglar, keyin maqsadga erisha olmaysizlar. Maqsad biz uchun eng muhim narsa. Так, так. Qishloqda eshik ochilib yopilish shu yerga eshitilyaptimi? Hayronman. Так, mayli. Ничего. Так, 47 ta daraxt. Manimcha yetadi. Hozir uyimga kiramanda to'siq yasab chiqaman. Eshik ham kerak. Nechta полоз bor qishloqda? 4 ta yoki 5 ta. 4 ta yasasam yetadi manimcha. Так, 4 ta bo'lsa kerak. 4 tasidan, так, olamiz hammasini. Mana uni hammasidan cho'p yasab yuboramiz. Так, hozir yasash usuli bunaqa qilinadi. Так, bunaqa qilinadi va bunaqa qilinadi. Так, shu yerda bundan olib qolamiz bir ikkita. Chunki eshik yasashga kerak. Так, 10 ta olib qolsak yetadi manimcha. Так, bundan ham bir ikkita olib qolamiz. Так, hammasini olamiz. 64 ta, yana ikkita. Так, eshikchasi kerak hozir. Eshikni yasash usuli o'rtaga demak bo'lar ekan. Так, ikkita, uchta, to'rtta eshik yetadi. Так, bu tomonga ham to'rtta qo'yamiz. Bo'ldi. Endi o'rtani ham to'rtta qilamiz. 1, 2, 3, to'rtta. Всё, normal. Так, ana endi borib hammasini qo'yib chiqish kerak. Bu yaramas o'g'rilar mani o'ylamaydi. Faqat o'zlarini o'ylaydi ular, o'g'rilar. Bu tomonda edi birinchi полоз, polye demoqchi bo'libman. Futbol, volleybol o'ynagandan keyin odam polyega o'rganib qolar ekan. Так, mayli, endi nima ham dermiz. Nima ham derdik. Так, bilmayman, shu bir ikki kundan beri tilimga nimadir qilyapti, sepib chiqib ketib qolyapti. Gapirsam, gapirgan gapim noto'g'ri ketib qolyapti. O'shanga nima maslahat berasizlar? Nima qilsam to'g'ri gapiradigan bo'laman, ravon gapiradigan bo'laman? Lekin ah, ha, mayli, manimcha hech kim ko'rmadi. Agar kimdir ko'rib qolgan bo'lsa ham, житель ga, ya'ni merga aytmasa bo'lgani. Agar merga aytib qo'ysa, bilasizlarmi nima bo'ladi? Mer mani miyamda yong'oq chaqadi. Mana shu, короче, Johar, shu yerda shunaqa qilib buzibsan. Shu uchun san qishloqdan haydalding. Tur yo'qol deydi. O'shaning uchun bunaqa xato qilmasligim kerak qaytib. Так, manimcha hech kim ko'rmadi deb o'ylayman. Manimcha hech kim ko'rmadi. Ko'rmadi, ko'rmadi, ko'rmadi. Ko'rmadi, ko'rmadi, ko'rmadi. Ha, Jahon, nimani ko'rmadik? Yo'q, hech nima, hech nima. Nima, sen bizni тупой deb o'ylayapsanmi? Ana полоз ni titib qo'yganingni men ko'rdim. Iltimos, merga aytma faqat. Iltimos, полоз ingni o'rab beraman. O'rashga majbursan, lekin men aytishga majburman. Iltimos, unaqangi крыса lik qilma. Majburman dedim, hozir man telefon qilyapman merga. Так, nomeri nechi edi? Nomerimi? Bilmayman. Bilasan, o'zimda ham bor ekan, mana topdim. Alo, janob mer, yaxshimisiz? Ha, yaxshi, o'zingchi? Ha, yaxshi, rahmat. Короче, Johar bitta полоз ni sozlayverib buzib qo'ydi. Eh, hozir borib uni haydab yubor. Yo'q, xonamga kirsin yaxshisi. Ah, ha, крыса ekansan. Так, mana shu ishlarimni tugatay, hozir boraman. Voy, shu yetmay turgandi. Janob mer menga telefon qilyapti. Alo, eshitaman. Johar, xonamga kel, senga gap bor. Hozir, брат, shu полоз larni o'rab olay. Давай, tezlash. Ha, bo'pti. Obbo, palakat. Shuni aytmasang bo'lardi-ku. Ah, mayli. Endi nima qilaman? Qishloqdan haydalib ketsam, a? Voy dod, qishloqdan haydalib ketsam, bilasizlarmi nima bo'ladi? Oilamni kim boqadi desam, oilam yo'q-ku, oilamni boqadigan odam o'zi, oilam bo'lsa boqish kerak, oila yo'q. Qochay, yo'limni olma, hozir sani ham shu полоз ga qo'shib chizib tashlayman. Keyin ustingdan yozaman. Chizgin menga desa, xo'pmi? Так, bunaqa крыса larni nima qilsak bo'ladi? Терпила larda maslahat beringlar. Tugab qoldik. Tugab qoldi. Bo'ldi. Короче, men ketdim merni oldiga. Sanla battar bu, xo'pmi? Так, janob mer, kechirasiz avvalo ming bor, bu uchun ham kechiring. Ana polizni buzib qo'ydim bilmasdan. Blok qo'yilib ketdi, keyin olib tashladim, yana buzilib ketdi. Bo'ldi, bo'ldi, o'zingni oqlama, bilaman qo'ling qiyshiq. A, kechirasiz. Sani qishloqni haydamoqchiman, короче. Unaqa qilmang, iltimos, o'zi yashayotgan joyim shu yerku. Hazillashdim. O'zi san qishloqda yashagan uchun bizni qishlog'imiz tinch. Короче, ishingni davom ettir. Hazillashgani chaqirgandim. Hazilingiz qursin. Man qo'rqib ketdim. Так, bugun kechgacha hal qilish kerak, chunki o'g'rilar kutib o'tirmaydi. Так, yana yasash kerak bir ikkita. Так, hatto bittasini o'rab qo'yganimga ham yaxshi bo'lardi. Ana aytib bergan терпила крыса житель da nimasini yasamayman, nima edi? Короче, shunaqasini yasamayman. Так, buni так, так, так. Всё. U 21 tami? Так, bittaga yetar ekan как раз. O'sha ana житель nikini atrofini o'ramayman, короче. Nimaga desanglar, u крыса, g'irt крыса aytib berdi. Aytmasligi kerak edi. Odam unaqa birovni sirini yashirish kerak-da. Hatto misol men ham, sizlar kanalimga obuna bo'lmayapsizlar, men sizlarning siringlarni hech kimga aytmayapman. O'shaning uchun tez kanalga obuna bo'linglar. Так, 6 ta qoldi, baribir. To'xtanglar. Men mana житель nikini qilmayman deb turib qilib tashladimmi? Hozir yo'q. Vah, manimcha kech bo'lganiga menga shunaqa bo'lyapti. Uyqum keldi-da, o'shanga shunaqa bo'lyapti. Bark doim shu yerda chiqib qoladi, hayronman. Так, manimcha polis qolmadi qishloqda. Ana endi uxlash kerak. Uxlamasak bo'lmaydi. O'zi miyam achib, уже xato qilishni boshlayapman. Barchaga xayr, do'stlar, kanalga obuna bo'linglar, videoga like bosinglar. Oxirigacha ko'rganinglar uchun rahmat. Voh, kommentariyaga arzimaydi deb yozib qoldiring.